otalar choyxonasi hammamizni mahallamizda otalar choyxonasi yani degan choyxona bo'lardi xuddi shunga o'xshagan bugungi yangi obyektimiz olti yuz sakson bir sotix o'zini beshta xonasi bor keyin hovlisida ikkita mana mana shunaqa tapchani joylashgan keyin bu yon tarafimizda bo'lsa mana ma shunaqa tapchanni navesli tapchanlariz joylashgan keyin bu joyimizni tashqari tarafida o'zini sartaroshxona magazin lekin bu joyimiz mahallani ichida toshkent tumani keles sanatoriyani yonida mana shu burchagimizda bitta katta xonamiz joylashgan bu xonamiz tapchanlik qilingan ya'ni sto tap A, bu yerda stol stul emas xonalarimiz tapchanlik qilingan televizorlarimiz qo'yilgan har bitta xonamizda konditsionerlarimiz qilingan va bu eng zo'r tarafi hovlimizni ichidan bo'lsa arig'i mana ana shunaqa chiroyli oqib o'tgan o'rtada bo'lsa o'zini fontanlarigacha qo'yilgan bu yoqda kiraverish eshigimiz qoldirilgan ko'rayotganinglardek mana mana shunaqa chiroyli atmosferada xullas beshta xona hozir yana bitta xonamizni man sizlarga ko'rsatib o'taman bu xonamiz o'zi kabinet qilib qo'yilgan lekin xohlasanglar bemalol choyxonaga qo'shib bitta xona qilib foydalansanglar bo'ladi bu yerda kamera наблюденияi hammasi o'rnatilgan endi hozir man sizlarga bitta ko'cha tarafidan tushuntirib o'taman joyimizni uglovoy ko'rayotganinglardek bu yerda bitta go'sht do'konimiz сапожник uchun xonalarimiz qoldirilgan va bu bu yon tarafdan faсадimiz hovlimizni keyin bu yon tarafimizda bo'lsa sartaroshxona ya'ni ayollar uchun bitta bitta erkaklar uchun sartarosh xonalarimiz qoldirib ketilgan mahallamizni ko'chamizni ko'rayotganinglardek keng bu yerda mana ayollar uchun birinchisi ikkinchisi bo'lsa erkaklar uchun keyin bu yoqda choyxonamizga kiraverish o'rtadan eshigimiz va bu yon tarafda bo'lsa mahallamiz uchun ishlaydigan do'konimiz joylashgan qani bismillahi rahmoni rahim do'konimiz bugungi kunda tayyor ishlab turibdi o'zini ijarachisi bor keyin o'zini bitta katta skladi ham bor tayyor ishlab turgan joy xohlasanglar bemalol buzib uchastka qurib yorsanr ham bo'ladi uglovoyda olti yuz sakson bir sotix binoymizni kvadraturasi bo'lsa besh yuz kvadratli bino tayyor biznes sotilyapti joyi egalarini telefon nomerini yozib qoldiramiz bizani nomimizdan murojaat qilaverasizla